That shit crack. Hammaga salom, siz nima gap TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hamma sarimsoq piyoz nima ekanini yaxshi biladi, lekin hamma ham uni nimalarga qodir ekanini bilmasa kerak. Agarda bu haqida bilishni xohlasangiz, qulayroq joylashib oling. Biz boshladik. Agarda siz har kuni sarimsoq piyoz iste'mol qilsangiz, mana siz qanday holatga tushasiz. Sizni yoqtirgan qizingiz tashlab ketadi, do'stlaringiz ham yuz o'giradi. Daydalar o'ziga sherik qilib oladi. Avtobuslarda juda keng joy ajratishadi va so'ngida halok bo'lasiz. Sarimsoq piyoz hidi odam terlaganida ham tashqariga chiqadi. Shuning uchun ham sizni sarimsoq piyoz yeganingizni siz og'zingizni ochmasangiz ham payqashadi. Bularning hammasi hazil albatta. Aslida esa bu mahsulot juda ham ko'p foydali moddalarni o'zida jamlagan. Unda inson organizmi uchun kerakli bo'lgan deyarli barcha vitaminlar bor. Siz har kuni sarimsoq piyoz iste'mol qilish orqali o'z organizmingizni kerakli mikroelementlar bilan ta'minlaysiz. Bor yo'g'i 4 gram chesnok organizmingiz uchun kerakli bo'lgan 1 kunlik mineral bilan ta'minlaydi. Bu bilan qorningiz to'ymaydi albatta. Shuning uchun ham unga go'sht qo'shsangiz, minerallar soni yanada ortadi. Shuning uchun ham salatlarga, sho'rvalarga sarimsoq piyoz qo'shishni unutmang. Bu mahsulotning kaloriyasi juda kam. Bitta sarimsoq piyozda 3-4 kilokaloriya bo'ladi. Sarimsoq piyoz teri ostidagi yog'larni parchalashga ham yordam beradi. Siz sarimsoq piyoz iste'mol qilish orqali dieta nimaligini unutasiz. Me'yoridan oshirmasangiz albatta. Sarimsoq piyozning birgina salbiy tarafi bor. U ham bo'lsa, uni badbo'y hidi. Har kuni sarimsoq piyoz iste'mol qilgan kishidan uning hidini ketkazish ancha mushkul bo'ladi. Sarimsoq piyoz shamollashda ham foyda berishi haqida aytmasak ham bo'laveradi. Negaki bu haqida hammaning xabari bor. Har kuni sarimsoq piyoz iste'mol qilsangiz, immunitetingiz ham ortadi. U yaralarni ham tez bitishiga yordam beradi. Sochlar hamda teri rangi tiniqlashadi. Terini yangilovchi hujayralar sarimsoq piyozni ijobiy qabul qiladi. Natijada teri yanada tezroq yangilanib turadi. Natijada sochlar, teri hamda tirnoqlar yanada yaxshilashadi. Qon aylanish tizimini ham yaxshilaydi. Sarimsoq piyozdagi B vitamini gomosistein ajralishini kamaytiradi. Bu modda qon tomirlarida tiqinlar hosil qiladi. Qon quyilib, yurak kasalliklarini keltirib chiqarishga ham gomosistein sabab bo'ladi. Agarda siz har kuni sarimsoq piyoz iste'mol qilsangiz, bunday muammolardan o'zingizni xalos qilgan bo'lasiz. Sarimsoq piyoz jigar uchun ham juda foydali. U organizmni toksinlardan, keraksiz mikroblardan tozalashga ham yordam beradi. Simob kabi og'ir metallarni ham tanadan chiqarib tashlaydi. Jigar qayta ishlay olmay qolgan tabletka qoldiqlarini ham tozalaydi. Sarimsoq piyoz A, B, C vitaminlariga boy. Bu vitaminlar jigar faoliyatini ham yaxshilaydi. Agarda tongda yuzingiz ishkan, og'zingizdan qo'lansa hidi kelib uyg'onsangiz, sizni jigaringiz zo'riqish bilan ishlayotgan bo'ladi. Bunday hollarda ham bu sabzavot juda foydali bo'ladi. Bundan tashqari sarimsoq piyoz nafas yo'llarini ham tozalaydi. Agarda siz shamollaganingizda nafas olishingiz qiyinlashadigan bo'lsa, bunday hollarda xam sarimsoq piyoz yordamga keladi. U xolesterin miqdorini ham kamaytiradi. Bu sabzavotda alitsin moddasi bor. Bu modda yurak qon tomir yo'llarini ham mustahkamlaydi. Xitoylik olimlarning aytishlaricha, kuniga bir dona sarimsoq piyoz iste'mol qilinsa, xolesterin moddasi 9% ga kamayar ekan. Bu sarimsoq piyozning ijobiy jihatlari edi. Uning salbiy taraflari ham bor. Masalan, oshqozonda yallig'lanishi bor insonlarga, 12 barmoq ichagida muammolari bor kishilarga ham sarimsoq piyoz iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi. Agarda sizni oshqozoningizda yara yoki gastrit bo'lmasa, bemalol sarimsoq piyoz iste'mol qilishingiz mumkin. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.